Tilla olasizlarmi, aka? Nima davomimiz, aka? Nima narsa ekan? Ha, zo'r narsani hisoblayvering. Voy, bu nima bu? O'zim aksim ko'rinyapti bunda, aka. Antikvariatmi bu? Nima narsa bu? Бочка mi, aka? Limited edition, aka. Limited edition. Oh, faqat mashinalarda, soatlarda bo'lardi. Nima bu? Баклажка ekan u, aka, kunlardagi. Qayerdan olgansiz buni? Tillami bu, aka? Rostdan tillami? Hamma yog'i tilla ekan. Probasi nechi buni, aka? Tarozim o'lchanmagan. Bunga pulim ham yetmasa kerak. Вообще og'ir bu. Xo'p, qani tarozimga qo'yiluvchi, aka? Oho, 729 gramm chiqyapti. 730 ga hisoblaymiz tekis. Aka, tarozim adashayotgan bo'lishi ham mumkin. Probasi nechi endi buni, aka? Bilmayman, siz o'zi tekshirib. Qayerdan olgansiz o'zi buni? Rosa qiziq bo'lyapti. Probasini bilmaysiz, aka? Merosroq, aka. Merosmi? Xo'p, biz professionalmiz, hididan bilamiz. Xo'p, qani buningiz примерно 750 probalar, aka, bu баклажка ngiz. Nechi pul uni gramm? Xo'p, bugungi kunda 750 probani 1,5 milliondan olib qolyapmiz. Нереальный narx chiqadi yo'q, aka. Yer sharidan tashqariga chiqsangiz ham u narxda olishmaydi. Biz eng qimmat olamiz. 1 milliard 95 million bo'lyapti. Men sizga 1 milliard 100 million qilib beraman, agar ma'qul kelsa sizga. Aka, bo'ladimi? Ma'qul. Bera olasizmi shu pulni menga? Ha, aka, beraman 1 milliard 100 million. Hazillashdim, aka, bera olmayman pulni. Man sizga boshida aytdim, pulim yetmaydi deb. Pulim yetish yetmaslikdan emas, aka, man tilla olaman-da, masxaraboz emasman, aka, tillachiman. Nima narsa bu? Qaysi краска da bo'yadingiz buni, aka? Ha, olishyaptingizlar aka. Biz emasmiz, endi siz ham olib kelganingizni sansangiz bo'lmasin, bu hisoblab berdim. Xohlasangiz lokatsiyasini beraman, qayerda olishayotganda, aka. Lokatsiyasini o'zimcha yaxshi bilaman. Hamdan yaxshi bo'yamabsiz, aka, Sizga sizlarni. olib kelib ko'rdim, aka, sizga nima bo'larkan deb. Yo'q, biz masxaraboz emasmiz, aka, tillachimiz. Tilla bo'lsa olib keling, qancha bo'lsa olib qolamiz, aka, pul bor. Unaqa maydonchilik qilib 1 milliardga tilla sotadigan odam shaharda yurmaydi, aka, tilla Aka. Sotaman deb. Man shu gapni qo'shilaman, o'zi yig'ishtirish kerak, xalq ham yosh bola emas-ku. Borganingizda aytarsiz, aka, o'sha yerga olib Sizda nima bo'larkan? olib borib ko'ring, aka, 2 milliard qanchadir berishadi, aka, реальный. Olib qolaverishadi lekin. Ya, aka.